Assalomu alaykum azizlar, sizlar Orzu va xalq ijtimoiy loyihasi rahbari Ilhomjon Jamshidov. Mana biz o'sha noqonuniy qarorlar chiqarilgan yoki bir qandaydir bir soxtalik bildirilgan holatlar bo'yicha shu murojaat qilishlarini biz mana Namanga ahlidan so'ragandik. O'sha Telegramda o'zimiz raqamimizni e'lon qilib, shuni ortidan juda ko'plab murojaatlar kelmoqda. Endi birinchidan shu murojaatlarning yechimi bo'yicha harakatlanishni ham boshladik. Mana hozir bir nima deydi, juda ko'plab bo'layotgan holatlardan biri qarorlarni chiqarilishi, bu qarorlarni soxtalashtirilishi va buni ortidan xalqqa, ya'ni jamoatga bo'layotgan nima deydi, mahalladagi odamlar norozilik kelib chiqayotganligi holatlari kuzatilmoqda. Shundan birga mana to'xtalamiz. Mana qo'limda hozir qaror turibdi. O'sha Namangan shahar hokimining 27-chi mana 27.02.2018 27 fevral 2018 yildagi 342 sonli xati turibdi, qaror turibdi. Qaror 27 fevralda imzolanyapti. Tagida mana muhr turibdi. Rasmiy hujjatlar uchun deyilyapti, bu turibdi. Eng qiziqarli joyi, mana hozir videoda ham ko'rasiz, bunga ko'pchilik e'tibor bermagandi. Bu o'sha falsifiy qilingan qarorlardan biri bo'ladi. Fuqaro Ahmadaliyeva Naziraning 28 fevral 2018 yilda deyilyapti. Qaror bir kun avval chiqqan, imzolangan, ariza bir kundan keyin olinyapti. Mana shu holatga oydinlik kiritamiz. Bir chetdan hozir shu videomizni tomosha qilasiz, o'z fikringizni bildirasiz. Biz bunga rasmiy munosabat kutamiz. Marhamat azizlar. Hozir bitta holat, menga berilgan qaror bo'yicha faoliyat to'xtatilgan masjid binosini turar joy sifatida foydalanish uchun berish to'g'risida deyiladi. Shuni o'qiymiz mana fuqaro Ahmadaliyeva Nazira 28 fevral 2018 yilda Namangan shahar hokimi nomiga Ilg'or mahalla 6-chi o'tish yo'li Miskal ko'chasida joylashgan faoliyat to'xtatilgan masjid binosini turar joy sifatida foydalanish uchun ajratib berilishini so'rab yozgan arizasini Ilg'or mahalla fuqarolar yig'ini Qorahmadiyev Nazirning oilaviy sharoitini yaxshilash uchun mazkur masjid binosini turar joy sifatida foydalanishga berish haqidagi dalolatnomasi taqdim etilgan. Hujjatlarni ko'rib chiqib, mahalliy davlat hokimi to'g'risida qonun 25-chi moddasiga muvofiq deydi. Bu Ilg'or mahallasida yashaganmi bu ayol? Yo'q, boshqa odam ko'chib kelgan bo'lsa, nimaga endi Ilg'or mahallasi anaqa beradi? Ya o'zi aytdi bu. Hozir eshitib tur, mayli. To'g'ri aytdilar bu kishi. Namangan shahar Ilg'or mahalla 6-chi Misgar ko'chasida yashovchi fuqaro Ahmadaliyeva Nazirani. Demak, Namangan shahar Ilg'or mahallada yashayapti ekanda. Hozir, hozir yashayapti. Hozir mana men qaror qilaman deyapti. Qaror qilaman deyapti. Namangan shahar Ilg'or mahalla 6-chi Misgar ko'chasida yashovchi fuqaro Ahmadaliyeva Nazirani oilaviy sharoitini yaxshilash maqsadida turar joy sifatida foydalanish uchun mahalla hududidagi faoliyat to'xtatilgan masjid binosi ajratib berilishi yuzasidan Ilg'or mahalla fuqarolar yig'ini davlatnomasi inobatga olinsin deyapti. Endi bu yerda bitta masala bor. Endi mana qaror o'zida o'sha ko'radigan holatimiz Ilg'or mahalla 6-chi Miskar ko'chasida yashovchi deyilibdi. Endi buni qilinadigan ish birinchisi buni haqiqatdan ham o'sha 2018 yil 27-chi fevralda haqiqatdan ham qayda propiskada turganligini birinchi aniqlashimiz kerak. Buni hozir Komolxon bilsa kerak. Yo'q, endi mana o'zi deydi, birinchi masala shu. Chunki hammani ham o'sha mahalliy hokimiyat to'g'risidagi mana qonun 25-chi moddasi deyilibdi-ku. Mahallani fuqarolarni o'zidan misol uchun o'sha mahalliy masjidlar boshqalar uni o'zidan agar o'rtaydigan bo'lsa, misol uchun hozir aytilyapti, anaqa ham palonchi 3-ta xo'jalik yashayapti. Bor, bor, deseroq bu. Mana mana shu kishinikida ham 4-ta kelin 3-ta joyda. Aha, qarva keldi mana. Endi mana qarab turing, o'sha o'shalarga bo'ladigan bo'lsa, endi qarab turing, bu inobatga olinsin dalolatnoma deyilyapti. Bu birinchi navbatda so'raladigani mahallani qanaqa dalolatnoma berganligiga bir aniqlik kiritib olamiz. Ikkinchisi yozilyapti, fuqaro Ahmadaliyeva Naziraga Namangan shahar Ilg'or mahalla 6-chi o'tish yo'li Miskar ko'chasida joylashgan faoliyat to'xtatilgan masjid binosi turar joy sifatida moslashtirib foydalanish uchun ruxsat berilsin deyapti.
Namangan shahar arxitektura va qurilish boshqarmasi Qo'chqorovga Fuqaro Ahmadiyev Nazira buyurtmasiga asosan faoliyat to'xtatilgan masjid bino inshootlari ajratib, hudud qizil chizig'ini belgilab berish vazifasi topshirilsin deyapti. Maşini kim açtı dedim? Hokim. Hokim ha. Hazır. Namangan shahar yer tuzish ko'chmas mulk kadastri davlat korxonasi Muhiddinovga mazkur qarordan kelib chiqib, Fuqaro Ahmadiyev va Nazira buyurtmasiga asosan kadastr hujjatlari rasmiylashtirish vazifasi yuklatilsin. Xo'p. 5-chi Fuqaro Ahmadiyev va Nazira zimmasiga masjid hududi va atrofini doimiy obodonlashtirib borish, sotish va begonalashtirmaslik, kommunal to'lovlarni o'z vaqtida to'lash, mazkur masjid hududi yer maydonlari davlat va jamoat ehtiyojlari uchun zarur bo'lgan hollarda hech qanday kompensatsiya bermaslik sharti bilan qaytarib berish vazifasi topshirilsin deyapti. U degan gap, mana qarang. Jamoat ehtiyojlari uchun davlat va jamoat. Jamoat deganda mana mashhur mahalladagi odamlar jamoat. Ularning ehtiyojlari uchun zarur bo'lgan hollarda deyapti. Hech qanday kompensatsiya bermaslik sharti bilan qaytarib berish vazifalari yuklatilsin. Namangan shahar davlat soliq inspeksiyasi mazkur qarorni kelib chiqib, soliq undiriladigan obyektlar bazasiga tegishli o'zgartirish kiritish yuklansin. Mazkur qarorni bajarilishini nazorat qilish shahar hokimining o'rinbosari vazifasiga mening zimmamga yuklansin deyilgan ekan o'sha 2018-yili. Endi bundan kelib chiqib aytiladigan bo'lsak, mana mahalliy masalalar bir ko'tarilib janjal qilingni demoqchi. Mana shu huquq qarorga asosan sizlarning haqqingiz bor ekan. Jamoat ehtiyoji uchun o'zimizga kerak deb Vayda da endi. Nima bo'lsa ham. Nima bo'ldi ke ha. Chiqib mahallada hal qilib, misol uchun hokimga mana shu ariza bilan murojaat qilsa bo'ladi. Mana shu narsa bor ekan mana edi. O'ligi bunga umrbotlikka foydalanishga berilmagan ekan, kichkimga sotilmasligi boshqasi qilingan ekan. Endi bu yerda qayta qurish boshqa qilishi belgilanmagan, o'zi tozalab. O'zicha endi. Tozalab, belgilab yurish kerak ekan. Kommunal to'lovlarini to'lab boshqa qilib bu o'ziga xususiy qilib berilmagan. O'sha bu yo'qligi joylaysanda mahallalarga bo'lib berdi. Shuning ichida lekin Kamolxon Erkilov o'tkazganlar. Masjid bo'lib faoliyat bo'lganini biz bilmaymiz. 200 yildan ko'p bo'lgan. Bu 200 yil atrofidagi masjid. Buni ota-bobolarimiz, ularning ofodalarimiz o'tishgan vaqtda ham hech kim kelib yerga qulib solmagan. Rossiya kelib shayga hukmronlik qilgan vaqtda ham masjidni bekitgan bo'lsa ham olib qo'yamiz demagan. Mana endi mustaqillikka kirib, uy joy masalasiga kelganda bitta muhtoj odamga 400 ta joy aynidan berib, mana senga joy deb qurib berishga hech qanaqa bir hokimiyatda unaqa yo'q shukr. Mana endi bizni o'z mablag'imizga, ota-bobolarimizdan qolgan joyimizga o'zi kela egalik qilib turibdi. Buni tevasidagi mulk mahallaniki, masjiddagi aholiniki. Mahallani aholining kuchi bilan bo'lgan narsa. Buni endi hozir tovitini ko'tar. Qozining sig'maydi. Polon. Qayga qo'ysan qo'y. Biz qayga berib qo'yamiz. Shuncha vaqt turib kelgan narsani. Nahotki shu mahalla kamitet shu unaqalarimiz shuni tevasida turib dalolatnoma tuzitganda, voy. Qo'shdigan gulim ko'chasan. O'zimiz mahallamizda ham odam yetarli demasdan o'zini ko'rsatishga qilganmi? Endi men mahalla kamitida ham o'zim yashayotganim o'zini yomonlatdim hozir. Nimaga? Shuni tuzitganda yo to'rtta odam mahallada, yo oqsoqollar mana shunday qilibdimiz. Nimaga buni Abdurustam indamay kelib o'tkazib qo'yadi? Endi mana endi hozir qo'lingizdagi qarorlarni ko'rsangiz, hokimi qarori chiqqan, shahar hokimi bo'lgan vaqtda chiqqan, o'zi viloyat hokimi. To'rttamiz bir ro'para bo'ldik. Bizni bir qo'limizdagi qog'ozimizni olib, o'qib ko'rib, mana shunday bo'pti demay, palochi baxti. U buyurgan unga buyurdi, u buyurgan unga buyurdi, mana kelib, shahar muftisi bilan kelib ikkitasi hech nimani kallavir olmay ketishdi. Shayda shuncha odam indamay turdi endi, nima deymiz? Mushlashma bo'lsa, boshqa bo'lmasa. Endi mana hozirgi davlat qonunida. Oldi mana Bobur shohlari buzildi, boshqa bo'ldi. 400 joyi berib o'yini surib tasha. 16 ming, 15 mingdan pulni berib. Ana endi o'zi kurashxonada buzilibdi. O'xim Babayev ko'chada. Atgan pulini bermasin, bitta g'ishinlik biz olibdi. Ay voq-ku. Endi meni gapirmasangiz, gapiradigan vaqt keldi-da. Mana endi maosh pulini berasan, meni uyimga nayg'ishini olasan debdi. Meni kim ko'radi?
Öyle bizden azar pisan kılmese. Prokurörüge bozduk. Hokumiyetüge bozduk. Camgarmaga bozduk. Hukuk kurup, polenekan, üstenekan bile meşgulatı gitti. Hani kızı oylayalım, bunu da soktu. Hani kılıp vermeydi mi? O bozduğa kera buldu şimdi. Boşaltıkanı bizim göğümüzü boşaltıp koymak, azı kutumuzu getirip durur. Şimdi muhtacakan, timir daptadayken, timir daptadığı adam törmütürlüğü davalı kaydan kıldı. Uzunu çıroylu, tuhaf bulgan, yakşı davalıydı. Benim evdeki doğru vazeni kutumdan, 4 milyon, 5 milyonlu doğru vazeni kurup koydu. Bu kaydan kıldı, timir daptadığı boyunca. Şimdi halkın vesane, dua kılamız. Ben şimdi getirdik onu getirdim. Şu ilacı verirken, çıroylık. Ne kabilen? Bungeyim siz joyeyim siz. Bungeyim bungeyim siz. Bungeyim koçede kalmışsın. Bungeyim koçede kalsın dutkan joyeyim siz. Koçede kalmışsın. Hokumiyattan. Muhtoç maz. Muhtoç bugün de bu bütün davallı büzmesti. Doğrazen yığıştır ebteşe andakı doğraca kurmesti. Hiç kanaka muhtoç maz. Bir günü kerabı kaldı. İşin açmaydı. Tövbe tövbe bulmaydı. İşin açmaydı. Yuvargan adamımız kaytıp oldu. İşin açmaydı dedi. Davaldan şurup çürdük, tövüteb çıktık işin açıp. Dört, beni uyumge bastırıp girdiğin bas meselesi tepelen kıldı. Kınan kılaylı biz. Kimde dördü işimiz, ölmeyi durmuş ki özür. Hakim karar mesela, mahallekemi koldan işlense gelmese, üç askıvayı koldan işlense gelmese, bir dinge almese bu hatimlerini. Biz kimge görüşümüzü bilmeyi kaldık, böyle çatıyorduk. Hakim giyen bozduk, kattesi giyen bozduk, kiçiği giyen bozduk, prokurörü giyen bozduk. Hemen ölüsü ölüsü salladı, ölüsü ölüsü salladı. Şehirli darbezesi var mı o? Kocayını var mı? Kocayını kılıp olsun. Ben şunu katta devallı, büt bütün devallı rastvardı bugün, pişir işte bugün devallı büzüp taşıdı. Darbezeni büzüp taşıdı. 5 milyonlu darbeze kurup koydu. Bunun müddiası başka. Beyi cevap tutturup, uzunca vazgeçtirip çöteş. Halkın mülkünü. Bana tarantoraş kaydı. Bana insaf kaydı. Orası uğursuzluğu oturduğun vakitte, meçhidenin bir yıl yandı. Koç dediğin günü bize koymasından koçup gittikten hamesi. Şimdi uzunumuzda kerabı olsa biz, meşhedeki maaş halk, mehnetimle kurtardı beyi. Bir tanemizi yok açıptı, bir tanemiz kızı epkildik. Topkanımızı epkilip çaplardı o şeyi, şimdi cihaz kıldık. Hazır balığa kerak şey. Kısmına kıp olsa, toteskili şeydi, hüneri örgansa yaman mı? Ya çevarkına kıp olsa, sakiste kızımız kilip şeydi, çevarçiliğini örgansa yaman mı? Ya, bu kanaka geldi, bedatçilik. Ta yorcağı Ege'si çıkıp dursa yu, ot Ege'sini uzgemi indirmeye dursa. İltimas, bizi, dadımızı, dadımızı işlediğin adam var mı bizi? Var, var, var. Yetkisin bunu. Var. Biz talep kılıyoruz. Bana şu mahalleni, maşı Koçer'in mesela şeyde tuğulgan ben, 46. yılda. Hop, şimdi yaşım bana 75'e kirdi. Ve şeyde katta bana eski meçitimiz böyledi. Oldu da huzurla böyledi. Şeyde mahalli harkıl bizi yığın tümelerimiz böyledi. Kobuzaları kılıyordu, şeyde katta olgamız, boşu kılgamız, mandaka yangi her gün melik davr bo'lgandaki gün boshqoralik mechitni boshqatdan quradixon bo'ldik, qurdik. Harma topgancha ish qilib, men topsa olib kelib shu narsani mana qursam bo'lib ozgina foydalandik. Orada keyin mana har xil pasti baland nimalar chiqqandan keyin faoliyat to'xtadi. Endi bitta ikkita odoblarni olib kelib mahalla bundan oldindan bitta ikkita xotinlar o'tirgandi. Bozguna mayda oturup duruyordu, kekiz çoğu toplarımızdan çıkıp getirdi. Çoğu bazı oturdu, bazı üç doğru oturdu. Şeyi taşap geçişti. Şimdi vakti kelgandı, şimdi manaka bana kip konup, bozu yakınlandırın. Şimdi manaka bana 90'a kirdiler, o poddu. Bana 80'a kirdiler, ma 75'e kirdiler, bana 80'a kirdiler. Manaka
Nimalardan 100 ga kirdilar mana o'pda. 100 ga kirdilar. Ana 80 ga kirgan, 85 ga kirgan, mana yana 4 qadam yursa hasrab qurutdimiz. Ko'chaga chiqib o'tiraylik desa bir joyda o'tiradi, xon joyi tayini yo'q. Amalayda bir pas o'choq tursa, keli betini shupurib, sidirib shedi bir pas yarim pas. O'qa tuzolmisiz, yaxshimisiz, nima bo'libdi deb, bir joyda 4 oyda ba'zida ko'rishib olmasak, abita bir to'ta odam bu o'tiradi, xon joy qilsa mayli. Tadbirkor bita axir bolalar bando bir joy qilsin. Mana qo'shoyimiz qaydi bita odam bo'y bita odam bo'lsa ham ishlatinglar joy topinglar dutti. Agar yo'q mayli mana bolalar bekochi bo'lsa ham serob. Hunar o'rgansin bitasida bir harakat qilinsa bitta ishxona qilib qo'ysa ham bo'ladi. Mahallamizda ba'zida har xil yurug'i bo'ladi, yusuli bo'ladi, o'zi nitsi bo'ladi. Ba'zi mahallada bir bu yurug' o'tkazish mana bu o'zi Navruz bo'lsa. Nimaga shayda o'zimiz mana o'tirib 5 ta 4 ta odam bitta bir yurug' olib qila olmaymiz, bitta eksol olib qila olmaymiz, yo boshqa qila olmaymiz, yo bir pas yarim pas kelib bir bayoq qila olmaymiz. O'zimizni narsamizga endi hozir aloqadan kelib mayli muhtoj bo'lsa to'p bersin, javob beradi, dur, bor, uchida qolmaydi buni. Lekin bizni ham o'ylanadi. Yo agar juda katta odamlar kerakmas desani, shayni o'zida yaqin 15 ta katta odam bor. Mayli 70, 80, 90, 100 ga kirganlar. Axir bir pas yarim bizni ham nomimizga quloq solinglar. Mana televizor qurib ketsin iloyim. Buni xabar bo'lmaydi, nimaga qurib ketsin? Ilgari ishitmani bilmasdik. Hozir dunyoni hammasini ko'rsatdi. Mana yangi yildan yangi O'zbekiston deydi, yangi O'zbekiston. O'zbekiston shunaqa bo'lsin-ku, bizni ajdodlarimiz kimda bo'lishgandi. Hozir 400 joyi mechitdi, uyetadi, mechitda o'tirgan. Endi hozir menikida mechitni ko'pchilik nimasi olib o'libdi odamlar. Biz o'shadan ajdodimiz, belgi bo'l avlodimizmiz. Yo biz o'zimizga qaytardik, hammamiz insof bo'lsin, bugun yetdi bo'lamiz. Endi sizlardan iltimos. Mana qo'lingizdan kelgancha hammamizda vijdon bor. Insof bo'lishlik kerak. Shuni bir mashhur katta odamlar bir-biriga voy shuni o'zini ovozi o'chsin, o'sha yerda bir tinch tursin, to'g'ri joy topguncha o'tirib tursin degan bir bo'lsa, bunisi bunisini yuzidan o'tolmagan, bunisi bunisini yuzidan o'tolmagan mashina qilib oxiri kelib qolgan. Endi buni buyerga bizni bo'shatib bersin, odam o'tirish kerak bo'lsa odamimiz bor, hunar qilish kerak bo'lsa hunar qilamiz. O'zi beshta to'rtta dam olib o'tirgani mana bitta kalvot tiqib qo'yib mana yerda kelib bir pas yer biz ham dam olib turamiz axir mana. Xudo taolo o'ldirmasa ish qilib. Endi iltimos sizlardan. Biz mahallasiga bordik. Bu xotinni ota-onasi yashitgan Chumalak Guzari mahallasiga bordik. O'rgandik, mahalla ketdim bilan gaplashdik. Hech qanaqa buni muhtojlik joyi yo'q. Bitta hovli quliplonlik turibdi. Akasi bor ekan o'sha yerda, akasi o'tirgan ekan, katta hovli ekan. Otalari, bu qizimizning otalari üç xonali mikrorayonda uylari bor ekan. Bu xoli joyda hech qanaqa bu qizimizni muhtojlik joyi yo'q. Muhtojlik joyi yo'q. Biz shuni o'rganib keldik. Borib surishtirib keldik. Bormagan joyimiz qolmadi dedim-ku, surdim beshida. Sizlardan iltimos bizga yordam beringlar. Bo'shatib bersin beyi. To'g'ri, beyi bo'shatib bersin, to'g'ri. Agar har qanaqa aytdim, bir ishlarda duo ishxona qilish kerak bo'lsa ishxona qilamiz. O'tiradigan odam bo'lish kerak bo'lsa u odam o'tiradigan. Obod qilish kerak bo'lsa o'zimiz obod qilamiz. 200 yildan beri turgan narsa bo'lsa endi kelib bizga haligidan kelib boshqa mahalladan kelib o'zimizni mahallada mo'xshoq turib boshqa mahalladan kelib bizni mahalla komitetimiz ham bizdan bir og'iz so'ramasdan olib kirib qo'ygan buni. Bu hokimiyat nima? Qay kim kadastr qilib berdi? Qaydan oldi buni dokumentini? Ha, bizni mahallani mulki bo'lsa, bunga qanaqa qilib bir dokument qilib bera oladi bitta odam endi? Ha, buni ham bir tagi bormi axir nima qiladi xon bir endi? Ha, xo'p, mana endi bo'shab ketgan bo'lsa, oldigilari bir ke bo'shab qo'yib, vaqtincha qilib nima qildi-yu, oxiri endi kelganda, agar tuzuk bo'lganda o'zi, ya rahmat, 3-4 yil o'tirdim shu yerda, xudo xayrlisin, rahmat, sizlar bor ekansizlar, men endi ketibman deb, yaxshilik bilan nima qilishlik kerak edi, bo'shatib berishlik kerak edi. Ha, buni buyerga bir tovutga kirolmasang, qozonga kirolmasangiz, bitta bir ishingizga kirolmasangiz, o'zingizni joyingizga.
Assalomu alaykum azizlar. Mana hozir siz bungacha bo'lgan holatni ko'rdingiz. O'sha 6-Miskar ko'chasidagi Ilg'or mahalla fuqarolar yig'ini 6-Miskar ko'chasidagi fuqarolar norozilik vaziyatlarini, kayfiyatda gapirganlarini ko'rdingizda shu masalada biz hozir shu Ilg'or mahalla fuqarolar yig'ini raisi Kamolxon akaga yuzlanish uchun kirdik. Kamolxon aka, o'sha yerda mana bir Nazira ismli ayol yashayotgan ekan. Ha, o mahallada o'sha 200 avval qurilib, o'sha paytdan bir namoz o'qib kelgan, mahalla uchun ishlab kelgan bir bino inshoot bo'lgan ekan. O'sha inshootni hozir o'sha ayol yashab, tobutlar chiqarilishi, o'sha yerda turgan maydonlar o'tiladigan, bir yuviladigan, qozon o'choq, mahallani to'y-to'nolarda ishlaydigan shu qanday asbob-uskunalar bo'lsa, hammasini o'sha yerdan chiqarilishiga to'sqinlik qilib, o'sha xonadonda yashayotgan ekan. Bunga qanaqa bir fikr bildirasiz? Qanday hujjatlar rasmiylashtirilgan? Nima sababdan o'sha ayol shunaqaki aholi norozi bo'lyapti? Endi Ilg'or mahallasida 6 ta faoliyat to'xtatilgan masjid bo'lgan. Prezidentimizni nimasiga asosan o'sha faoliyat to'xtatilgan masjidlarni aholiga taqsimlanishiga band qilamiz deyilganda, o'sha bo'sh bo'lganda 2016-2017 yilda hokimiyat tomonidan o'sha Ahmadaliyev Nazira uysiz qolgani amal qilinishi borligi uchun belgilangan vaqtincha joylashtirilgan. Vaqtincha joylashtirilgan. O'sha Murodjon degan shahar hokimligida ishlaydigan mutaxassis, prokuraturadan kelgan, Olimjon degan hokim nimasi bor edi, shuni bilan davlat tomonga yozib, biz vaqtincha joylaganmiz. Nechinchi yili bo'lgan o'sha? 2016 yoki 2017 degan gap bu. Chunki biz u yerda ko'rgan qarorimiz bo'yicha o'sha 27-chi fevral mi adashmasam shunaqa chisla bilan 2018-yilda chiqarilgan qaror. Ha, qaror keyin chiqarilgan. Qaror keyin hujjat rasmiylashtirilgan. Oldin edi yashagan. Edi yashagan, keyin hujjatlashtiraman deb turib, murojaat qilganda ham belga kelgan biz davlat tomonga berishimiz kerak unga. O'shanda ham vaqtinchaga mayli ruxsat beramiz, lekin doimiga emas deyilgan. Demak, 2016-yildan beri yashab keladi hozirgacha. Lekin praktika u bu narsa bo'lmagan, faqat yashagan shayda. Ro'yxatdan o'tkazilmagan. Yo'q, ro'yxatdan o'tkazilmagan. Hozirgi holatda ro'yxatdan o'tkazilmagan. Yo'q, keyin hujjat bo'lgandan keyin propiskadan o'z qonuniy propiska deydi. Kadastrga asosan qildirgan. Ha, 2018 mi o'sha qaror chiqqan. O'sha hujjatlari bor. Keyin o'sha hujjatni bilan bir ko'rishsa, tanishsa kerak. Mana kadastr hujjati o'sha 2000 18'de kılınca, şehir hakimine 342 sonra kararı kasasın. Ha, bana 27. fevral, 2018. yılda karar. Faaliyet doktortilgan masjid binasını turarca sıfatı faydalanışın bir iş doğrusu da değil yaptı. Ha, demek 2016. yıldan beri yaşar, 2018. yılı şu kararını aldığına okudumda 5. bandı gösterilgen. Fuqaro Ahmadaliyev va Nazira zimmasiga masjid hududi va atrofini doimiy obodonlashtirib borish, sotish va begonalashtirmaslik, kommunal to'lovlarni o'z vaqtida to'lash, mazkur masjid hududidagi yer maydonlarini davlat va jamoat ehtiyoji uchun zarur bo'lgan hollarda hech qanday kompensatsiya bermaslik sharti bilan qaytarib berish vazifasi topshirilsin deyilyapti. O'sha yerda yashayotgan Ahmadaliyev va Nazira bo'ladi. Endi hozirgi paytda bu o'z-o'zidan bilinib turibdi, bu nomiga shunga vaqtincha yashab turish uchun qilingan, lekin biz ko'rgan jarayonlarimizda u yerda kadastrda, endi hozir mana kadastr hujjatini ko'ramizda, u darvoza joylar o'zgartirilgan, Kamolxon akada. Buzib qaytadan qurilgan. Buzib qaytadan qurishlari qilingan. U yerda o'sha kadastrdan ham hammasi o'zgartirilgan qaror bor meda. O'sha bir xil qaror chiqib ketgan hammasidan. Hammasida bir xil ekan. Bir xil, o'sha kadastr hujjatidan o'zi ko'p yo'qman. Demak, hech qanaqa unda bir o'ziga, nomiga haqiqiy qilib rasmiylashtirib, doim yetib berish. Mana davlat tomonidan o'sha arxivdan ko'tarilsa ham, biz bu yerda yozib bergan davlatnomamiz ham aslida turadi o'sha yerda. Biz davlatnomaga asosan o'sha qaror chiqqan. Vaqtincha yashab turish uchun mahallaning e'tirozi yo'q deb davlatnomaga tushib kelganmiz. Demak, undan kelib chiqdik, demak, bu doimiyga berilmagan. Endi yana bir holat bo'ladi, shu mahalla fuqarolar yig'inini faoliyatni muvofiqlashtirishga asosan bir tegishli qonunlar, qoidalar chiqqandi fuqarolar bilan ishlash bo'yicha. Shu holatda fuqaroni bir qandaydir mahalla tomonidan ogohlantirish holatlari, birorta xatni berishlik bo'lganmi? Bu masala
o'sha qaror chiqqandan ba'g'ida bu buzmasidan oldi. Devorlarni buzib yangilamasdan oldin ham o'sha tobut o'lish masalasi ba'zi holatda uyda yo'q bo'ladi. Aholiga tobut kerak bo'lgan vaqtda ham muammo chiqqan. Aholini 5 ta oqsoqollar bilan kirib ko'p marta ogohlantirganmiz. Bemachi qanaqadir qismini ajratib olamiz deb ogohlantirilgan. Keyin buzgan kuni o'sha buzish boshlagan kuni bordik uyga to'plandik. Nimasa birinchi marta bergan savolim shu bo'ldiki, nima sababdan birovimiz menga aytmasdan buzding be deb o'ziga savol berdi. Shunda mahalliy fuqarolar yig'indi raisi sifatida. Mashina qilaman deb menga aytgan edi, men to'rt oqsoqolni chaqirib, mashina qilmoqchi ekan, yaxshi maqsadda, yo'q, menda qilmoqchi ekan deb fikrini men tushuntirib, kelishgan holatda qilardim dedim, ichki ishlar aralashdi bunga. Arxitektura keldi, hokim o'rinbosarlari keldi. Masala yechilmadi. Undan keyin xo'ja onalarni kiritdi, mutaxassislarni ayol kishi, ayol kishi gaplashsin. Shu o'shaydan qanaqadir qismini o'sha tobut, qozon, o'choq turish uchun kelish imkoniyati bo'lmadi hech qanaqasiga. Keyin shahar hokimligiga, viloyat hokimligiga, kadastrga i shahar arxitekturasiga ana qarorni nima olish uchun men haliga xat chiqarganman. O'sha xatni bir tanish xat chiqarganman. Ha, demak shahar hokimiga chiqyapti. O'sha nimani aslida qaror aslida ko'tarish to'g'risida. Yig'ilish qildi, yig'ilish bayonnomasi qilingan ekan. Yig'ilish bayonnomasi qildi, tushuntirdi bunga. Demak, yig'ilish bayonnomasi qaror qismini o'qib o'qiymiz. Kengash yig'ilishda qilingan barcha ma'ruzalar ma'lumot uchun qabul qilinsin. Ikkinchi hududimizda 6-chi o'tish yo'li Misgar ko'chasidagi faoliyat to'xtatilgan masjidni Ahmad Aliyevga vaqtincha yashash uchun mahalla fuqarolar yig'ini tomonidan tuzilgan 2016 yilda hamda hujjatlar rasmiylashtirish tuzilgan dalolatnoma bekor qilinsin. Ha, demak, 2016 yil tuzilgan ekanda, 2016 yildan beri yashayotgan tasdiqlayapti. To'g'ri. Mahalla fuqarolar yig'ini tomonidan qayta dalolatnoma tuzib, masjidni ikkiga bo'lish, bir qismini mahalla buyumlarini saqlash uchun omborxona sifatida foydalanish, ikkinchi qismida esa Ahmad Aliyevani, nazirani vaqtincha yashab turish uchun shahar hokimligi 2018-27 fevraldagi sonli qarorga o'zgartirish kiritish uchun shahar hokimligiga yozma murojaat etilsin. Yozma murojaat etildimi? Javob bo'ldimi? Yo'q, javob bo'lmadi. Hozir aytildi buni. Bizning taklifimiz bitta aholining ish nimasi, o'shaydan qanaqadir 2 sotuv yo 1 sotuv, 3 sotuvni ajratib, o'sha to'g'ri narsa tursa, o'zi devorini ham o'zi mahalla olamiz debdi. Uni yashab turishga hech kim e'tiroz bildirmadi. Faqat vaqtincha. 4 yildir, 5 yildir. Endi mana yana bir holat bor. Sizning xabaringiz bormi, yo'qmi? O'sha mahalla fuqarolar yig'inda yashovchi, o'sha ko'chada yashovchi nuroniylar oqsoqollarni aytishi bo'yicha borib, buni o'zini avvalgi yashagan xonadonida Ahmad Aliyev va Nazirani mahallasi o'rgani, bu yerdagi holatni bilish uchun yosh katta ulug'ni oldamasa kerak. Haqiqatan uni o'zini o'sha yerda yashash ota-onasi uyi borligi, hozirgi paytda u yerda hech kim yashamayotganligi, otasi 3-chi mikroyonni endi davlat apartamentida yashayotganligi, otasi o'zi alohida chorlaydi. Keyin yana qolgan aka-ukalar yana boshqa hovlida yashayotganligini e'tirof etishyapti-da. Endi hozir agar o'sha holat bo'ladigan bo'lsa, bunga alohida bir komissiya tuzilsa degan fikr bor-da menda. Haqiqatan o'sha sharoitni o'rganib boshqa qilinsa, u yerda Kulüphosu kurgan, bekor turgan uyga ko'chirib yuboring. Yo'q, endi bekor turmagan bo'lganda bitta ukasi yashaydi edi. Hovli katta, yashash imkoniyati bor. Masalan, bizda ham bir 4 sotuv hovlida 5 yildan kelin bilan turganlar bor. Lekin endi bitta kelin bilan edi ukasini kimdir yashatgan. Madaniy ma'lumot mana shu 24-chi atest yo'li biladi. Shuncha ma'lumot nima deyapsan? Hozirgi holatda yaxshisi o'sha xonadonga buni o'zini qaytarib kiritib qo'yib turib, mahallani joyini tinch qo'ysa-da, shu mahallani o'zidagi majbur bo'lganlar ham o'zi o'sha holatda yashayotganlar bor. Shularga bir qibilsa bir ma'qulroq bo'lmaydimi? Mahallaba ishlar yuritilyapti, hozir yangi qarorlar chiqyapti, to'g'rimi? Shuni taklifini komissiya kiritilsa, qamoqxonaga. Mana hozir o'sha ijtimoiy tarmoqda ham bari kuzatib borishadi. Menimcha bu juda oqilona vaziyat, sharoit bo'ladi-da. Endi o'z yashab turgan xonadonni turib bu yoqda boshqa mahallani nima deydi odamlarini bir ter to'kib qilgan bir o'zi hozir gapiryapti nuroniylar
bizi bir dam olup, çoğuna kılıp oturup, bir maslahatlaşırken, cöyümüz abi yok, şunlaki cöyümüzden hem ahırın bu işte de davatki nispeten Navruz'u ithaf etti, bu yaptı ki oğlan eki. O şakalattan kilip çıkıp, yine bir bunu özgürtürüş kırıttı, boş şakalattı. Yok, bu fikrinizde boşanmayan mı? Bu, öyle ki, oturduğun cöyüm yok, öyle ki, Navruz'u ithaf ettirmez. Oldun iyi, hakikaten şunlaki güzel, hududdu uzun, işte turdu koçu var. Mirishkor ko'cha, 1-prez 5 kapa bor, oqibat, barda 6-chi miskar bor. O'shalar Navruzda birlarda bir ehson qilgisi kelsa, xohlagan vaqtda kirimda aylanib, edi hovuz bo'lgan katta. Aylanib kirib chiqib, edi men kattalar bilan gaplashdim, ilgari qutlar bo'qilgan ekan. Pilla qutlar bo'qilgan. Qutlar bo'qilgan ekan. Ashunda joy bo'lgan. Keyin bitta hududimizdagi bitta bola edi chevarchilik bilan shug'ullanib mahallamizni, o'sha katta xonaqada ponna chevarchilik bilan shug'ullangan. Kemal Baba Şah büzülüş başlangende, boş durgan cahilene degende, biz onu öptürüp, iskılak durganmaz. Adamların uyu büzülü bir işi derizini kaya koyuyemiz degende, cahilimiz vardı, boşarken. O şey, on bakana sıfırda koydurlanırken, bunda ne zile kemegen önünde. Kegendeki nem durgan ki, hem çiketken biz onu. 2014'da büzülüş başlangende, o şey neyem aytılgen, taklif kılıngen bunu, öyle yine, hiç kim, bizim taşabuzumdan çıkmagen. Kegendeki, bu iş fakatların joylaştırıp duramız degende vaktince 2016 ya 2017 yılında. Ha, o şey 2016'da bu kilip joylaşıp oturup, nakin 18'de nakin hücretke hareket ediyor. Hücret ne? Vaktince yaşamış. Vaktince, dalalı okuma götürülse, hemen vaktince oksakol, hani diye nemeni bor, hani kengeşimden çakırıp durup, dalalı okuma tüzü belirlendiriyoruz. Yani bir kanıta şunu bağlı, sağlıklı bir hücret veririniz bu okuma. Mana nimalarga bergan o'sha Eliza o'zini imorat qilmay turib, ogohlantirish deb qo'l qo'ydirib qo'ydim o'ziga. Ertagaligi men 3 million, 4 million sarf qilgandim. Qurilish qilgandim, devor qilgandim demaganda o'ziga qo'l qo'ydirib qo'ydim. Bugungi kunda siz istiqomat qilib kelyotgan faoliyat to'xtatilgan masjidda Mirishkor 1-chi o'tish yo'li, 5 kapa hamda 6-chi o'tish yo'li, Miskar ko'chasi aholisini tobutdi, qozon o'choq hamda stollarni saqlab kelinganligini bir necha kundan beri kelisha olmayotganligi sababli siz qilayotgan qurilishlarni vaqtincha to'xtatib turishingiz so'raladi. Ushbu masala yuzasidan tegishli idoralarga murojaat qilinganligini, ular natijaligi hamda xulosaga kelgunga qadar masjidga hech qanday o'zgartirish kiritmasligingizni, aks holda qilingan xarajatlarga kompensatsiya to'lanmasligini ogohlantiraman. Bu hokimligini qarorida ham bor bu narsa. Ha, bor. Men mana shu narsa o'ziga qo'l qo'ydirib qo'ydim men. Keyin bir nusxasini oldim deb mana Ahmad Aliyev o'zlari imzolar bilan tasdiqlab qo'yaptilar. Demak, mahalla o'sha nuroniylarni, yosh kattalarni gapida jon bor ekan. Men endi o'ylashim bo'yicha qanday bo'lsa o'sha doimiylikka bir kadastr hujjatini qo'yib, doimiylikda yashab olib, bu yerda qayta qurish ishlarini olib boryapti degan xulosaga kelib qoldim-da o'zimam bu yerda bo'layotgan holatdan. Demak, u qilinayotgani hammasi o'z bo'shinchilik bilan qilinyapti. Kadastrdagi qilingan hujjatlarni chizmalari buzilish bo'layapti-da, bu qonunga zid bo'ladi. Qamolxon aka, sizga qisqa shu suhbat uchun minnatdorchiligimiz bildiramiz. Mana shu hujjatlaringizdan birini so'rasak-da, shu efirimizni davomida biz qo'shib rozilik berasizmi? Rahmat sizga. Azizlar, endi mana shu videomizni shu joyda biz yakun toptiramizda. Mana hozirgi berilgan mutasaddi tashkilotlarga, prokuraturaga, shahar hokimligiga, barcha tashkilotlarga berilgan arizalar bor ekan. Shular natijasiga qo'shgan holatda mana shu ijtimoiy tarmoqdan chiqargan shu videomizga ham mana shu aynan shahar hokimligi hamda boshqa mutasaddi tashkilotlarning fikrlarini, mulohazalarini hamda qonuniy bizga munosabat bildirishlarini so'rab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Siz bilan Orzu va ijtimoiy loyihasi rahbari Ilhomjon Ilimjonovich Qosimov bo'ldi. Kamolxon aka, rahmat sizga.